assalomu alaykum aziz do'stlarim, kanalimizga xush kelibsiz shifoxonadan chiqqanimga qadar men asosan mana shu ko'p juda ham ko'p beriladigan savollarga javob berib o'tib ketishga harakat qilmoqchiman alohida video tayyorlash kelsa, o'zingiz bilasiz sharoit yo'q ana shu yotgan joyimda mana shu kommentariyalarga e'tibor berib ko'p beriladigan savollarga demak javob berib o'taman Juda ham ko'p savollar berilyapti yana hayz sikli to'g'risida menda hayz sikli doimiy ravishda buziladi keyin menda shu so, hayz siklini to'g'irlashga dori darmon ichyapman lekin to'g'ri bo'lmayapti hayz siklini qanday to'g'irlasa bo'ladi hayzim har oy kechikyapti yoki hayzim faqat bu oy kechikdi yoki hayzim oldi hayz oldi menda pushti rangli ajradi yoki qora juda judayam qop qora rangda ajralma kelyapti yoki hali qaysi kelmaydigan payt bo'ladi menda lekin like menda malla rangli ajralma keladi deyishadi ovasiya vaqtlari menda malla rangli ajralma kelyapti pushti rangli ajralmalar kelyapti deyishadi mana shularga demak men bugun to'liq javob berib chiqishga harakat qilaman demak eng birinchi o'rinda hayz sikli nima uchun buziladi hayz sikli ayollarda garmon o'zgarishidan garmon buzilishidan birinchi o'rinda buziladi keyin oddiygina havo almashganlikdan ham siz o'zbekistondan boshqa davlatga yoki bo'lmasam umuman yurtingizdan boshqa davlatga borgan taqdiringizda hayz sikli bir buzilib oladi yoki umuman uyda o'tirgan taqdiringizda ham havo o'zgaradi doimiy ravishda mana shu issiq havo bo'ladigan bo'lsa birdaniga sovib ketishi mumkin havo yoki sovuq havodan birdan issiq havoga ko'tarilib ketadi aynan o'sha havo iqlimi ham ayollarni hayt sikliga o'zini ta'sirini o'tkazadi sizda doimiy ravishda hayt sikli buzilmayapti birdaniga buzilib qoldi birdaniga erta kelib qoldi yoki kech kelyapti bundan umuman xavotirga tushmang Daro shifoxonaga chopib menda hayz kechikyapti tezte chiqmayapti har doim bunday bo'lmagan edi deydigan ayollarimizga demak buni sababi juda ham ko'p har qanday sog'lom ayollarda ham har hir zamonda mana shu havo ta'sir orqali yoki shamollashlar orqali ham sizda hayz erta kelishi yoki kech kelish holatlari kuzatiladi keyin hay siki doimiy ravishda buziladi doimiy ravishda mana shu kechikib bir yarim oy deganda qir mana shu ellik kun deganda ba'zan ikki oy deganda uch oy deganda keladigan ayollarimizda esa albatta bu garmon buzilishi tuxumdonlarda umuman faoliyat yaxshi emas bachadonda qandaydir muammo bor yoki shunday narsa borki irsiyat bu bilamiz irsiyatga ham bog'liq garmonlar masalan ayollardagi ayollik garmonlari bu nasldan naslga ham o'tib keladi umuman garmon har bir organizmda bor ayollik garmonlari erkak garmonlar ayolda ham mana shu organizmni boshqarib turuvchi mana shu endokrin tizimini boshqarib turuvchi garmonlar mavjud endokrinologlar bularni davolaydi agar sizda risiyat bo'ladigan bo'lsa ammangiz xolangizda onangizda opangizda umuman sizdan kattalarda shu holat yuz bergan bo'lsa misol uchun sizda ham yuz berishi mumkin lekin bitta oilada yashab turib ham o'zingizda ham singlingizda mana shunday holat kuzatiladigan bo'lsa demak buni biz yod tanqisligi ham deb ayta olishimiz kerak yod tanqisligi bilingki qalqonsimon bez garmonlariga o'zini juda judayam nojo'ya ta'sirini o'tkazadi mana shu yod tanqisligi orqali sizda qalqon qalqonsimon bez garmon faoliyati buziladi bu holatda sizda garmonlar buziladi boshqa garmonlarga ham o'zini ta'sirini o'tkazadi qalqon qalqonsimon bez garmoni bilingki boshqa ayollik garmonlariga ham o'zini ta'sirini o'tkazadi hamma garmonlar bir biri bilan bog'liq misol uchun prolaktin garmoni qachonki judayam ko'tarilib ketadigan bo'lsa sizda homila vujudga kelmaydi sizda olti oylab ham hayz kelmez, kelmaslik holatlar kuzatilishi mumkin o'sha uchun siz borasiz sizda ko'kragingizdan sut kelyapti mana shu sut kelganda sizga darrov X tavsiya qilishi mumkin albatta prolaktin garmonini foizini tushirish uchun o'sha vaqtda sizga albatta siz so'rashingiz kerak shifokoringizdan menga qalqonsimon bez garmonlarini ham bir tekshirtiring yoki bo'lmasa mana shu yod yodni sizga yetkazib beruvchi dori darmon albatta tavsiya qilishi shart misol uchun marin har doim har qanday ayol iste'mol qilib yurishi kerak nafaqat homilador bo'lishga tayyorgarlik ko'rayotgan ayollar mana shu sizda hayt sikli buzilgan ayollar hay siklini to'g'irlamoqchi bo'lgan ayollar homilador ayollar va bolasini emizayotgan ayollar ham yodamarin albatta iste'mol qilib yurishi tavsiya qilinadi agar sizda yod tanqisligi haqiqatdan ham baland bo'ladigan bo'lsa har kuni bittadan ikki mahal ichib yurishingiz mumkin ikki yuzlikdan agar sizda yod tanqisligi bo'lmaydigan bo'lsa bittadan har kuni ichib yursangiz bu salomatligingizga ziyon yetkazmaydi endi test qildim chiqmayapti degan ayollarimizga hayzim kechikyapti test qildim chiqmayapti deydigan ayollarga albatta siz kutishingiz kerak men avvalgi videolarimda ham aytganman o'n kun kutasiz ana o'shandan keyin sizda aniq bo'ladi mana shu o'n kun ichida yana bir marta ikki marotaba yoki uch marotaba test o'tkazib ko'rasiz agar sizda testda chiqadigan bo'lsa homiladorsiz testda chiqmaydigan bo'lsa albatta hayzingiz keladi iloji boricha hayzni dori darmon bilan keltirmay turing hayz haddan tashqari ko'p keladi judayam ko'p bir hafta 8 kun 10 kunlab ko'p keladi deydigan ayollar demak bu holatda sizda bachadonda qandaydir o'simtacha paydo bo'lgan bo'lishi mumkin asosan miyoma bor payt paytida yoki bachadonda poliv bo'lgan paytida ayollarda mana shu hayz haddan tashqari ko'p kelish holatlari kuzatiladi <imitation> yoki sizda har doim normal holatda lekin bu oy qandaydir ko'p kelyapti to'xtamayapti bu ham sizda havo almashganligidan ham dalolat berishi mumkin yoki kalsiy yetishmasligidan ham dalolat beradi mana shu hayz judayam og'riq bilan kelib u juda yam ko'p keladi bu sizda mana shu kalsiy yetishmasligini ham umuman bildiradi bu holatda albatta kalsiy iste'mol qilishingiz tavsiya qilinadi keyin hayzi ko'p kelayotgan vaqtida ayollarimiz og'ir mehnat qilib qo'yishadi og'ir yuk ko'tarib qo'yishadi mana shuni evaziga ham sizda qon ko'p ketib qolishi mumkin keyin hayz kelayotgan vaqtda issiq tahorat qilish yoki issiq issiq choy issiq issiq mana shu qora choy asosan iste'mol qilish novot choy asosan iste'mol qilish romashkali choy iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi qachonki siz bularni iste'mol qiladigan bo'lsangiz yalpizli choy deymiz bularni iste'mol qilsangiz e, sizda hayz hadan tashqari ko'p keladi ba'zan bir hafta keladigan ayollar bo'ladi to'g'ri ularda normasi shu kimlarda bir hafta keladi gavdali ayollarda mana shu mana shu endometriya endometriya deymiz nima bu bachadonni shilliq qavati birozgina qalinroq mana shu birozgina qalinroq ayollarda u mana shu bachadon shilliq qavat yemiriladi bilamiz hayz kelish arafasi yemirilib shu bilan birga hayz keladi mana shu bachadon yangilanayotgan paytda shilliq qavat yangilanayotgan vaqtda u birozgina qalin bo'ladida mana shuni evaziga sizda hayz ko'p keladi bu sizda norma hisoblanadi gavdali ayollarda mana shu tug'ilishgan semizroq desak ham bo'ladi qo'polroq qilib aytadigan bo'lsam shu kelgan ayollarda hayz ko'proq keladi o'sha uchun o'shani o'sha tarafga ham e'tibor berishingiz kerak hayz haddan tashqari kam kelishi kam qonlikdan ham dalolat beradimi deydigan ayollarimizga albatta bu sizda kam qonlikdan ham dalolat beradi bir kun yarim kun keladigan ayollarimizda yoki bo'lmasam endometriya haddan tashqari yupqa mana shu yupqa ayollarda ham hayz haddan tashqari kam keladi va homilani ham yaxshi ushlomaydi qachonki endometriya yupqa bo'ladigan bo'lsa sizda bachadoningiz homilani yaxshi ushomaydi o'shanga ham e'tibor berishingiz kerak endi hayz qonini rangi hayz qonini rangi qora qora kelyapti deyishadi ba'zi ayollarimizda qora keladi yoshi sal o'tgan ayollarimizda yoki anshu tug'ruqdan keyin spirallardan keyin mana shunday homiladorlikni saqlovchi dori darmonlardan keyin qora kelish holatlari ham kuzatiladi bu, bu tabiiy holat siz xursand bo'ling chunki sizdagi eski qonlar qolib ketgan qonlar chiqyapti qandaydir ta'sir ostida mana shu qolib ketgan qon chiqyapti bu xavotirli joyi yo'q ayollarimiz qo'rqib qolishadi mendan qora qon kelyapti deb yo'q aslida bu eski qonlar pushti kelishi bu norma pushti kelishi ham bu tabiiy holat hisoblanadi endi sizda hayz kelishidan oldin hali kelishiga bir uch kun to'rt kun bor sizda mayla rangli ajralma kelyapti bu ham tabiiy holat hisoblanadi keyin hayz siklini o'rtalarida ham malla rangli ajralma kelishi ham ba'zi ayollarimizda tabiiy holat hisoblanadi nimagaki qanday ayollarimiz spirali bor ayollarda va homiladorlikdan saqlovchi dori darmonlar iste'mol qiladigan yoki homiladorlikka tayyorgarlik ko'radigan ayollarimizga ham ba'zan garmonlar tavsiya etiladi mana shu garmonlar ta'siri ostida sizda malla rangli ajralma kelishi tabiiy holat Ovulyatsiya vaqtlari menda malla rangli ajralma keladi deyishadi bu ham tabiiy holat Ovulyatsiya vaqtida ba'zi ayollarda malla rangli ajralma keladi asosan ovulyatsiyadan keyin ham shunday malla rangli ajralma keladigan bo'lsa bu sizda progesteron ozgina kam degani lekin siz xavotir olmang agar homiladorlikka tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsangiz lekin sizda mayla rangli ajralmalar kelib homila vujudga kelmayotgan bo'lsa progesteron garmoni kamligi uchun sizda homila birozgina kechroq vujudga kelyapti bu holatda shifokor bilan maslahatlashib mana shu progesteron garmonini ko'taruvchi dori darmon iste'mol qilsangiz umuman yetarli bo'ladi hayz vaqti haddan tashqari og'riqli bo'ladi lekin 3 kun 4 kun keladi 5 kun keladi 2 kun keladi lekin haddan tashqari og'riqli bo'ladi og'riqli bo'lishi bu ham ayollarimizda bachadonda yallig'lanish bor degan. bachadonda qandaydir yallig'lanish yoki sizda kista mana shunga o'xshagan narsalar bo'ladigan bo'lsa o'simtachalar bo'ladigan bo'lsa ham og'riqli bo'lishi mumkin kuchli shamollashda ham og'riqli bo'lishi mumkin yoki davolanish vaqtida ham ayollarda bachadonda og'riq turadi hayz ko'rish vaqtida yoki bachadonni birozgina kichkina дет mтка deymiz yoki bo'lmasam gipoplaziya deymiz bachadon ichki shiliq qavati anchagina kichkina mana shunday ayollarda ham hayz og'riqli bo'ladi nimagaki siz davolanish vaqtingizda davolanayotgan bo'lasiz yoki nimalardir ta'siri ostida bachadon kengayadi hays ko'rish vaqtida bachadon kengayishi mana shu og'riqli bo'ladi bundan esa albatta matka bo'lgan ayollarimiz xavotir olmasalar bo'ladi sizda imkoniyat bor bachadoningiz yaxshigina cho'zilyapti bugungi ma'lumotlarim ham sizlarga albatta tushunarli foydali bo'ladi bo'ladi albatta deb o'ylayman va yana kommentariyalarga qarab bitta bitta javob bera berolmasamda ko'p berilayotgan savollarga albatta o'zimni javobimni berib qolaman va shifoxonadaligim sababli ko'p video qila olmayotganligimni ham to'g'ri tushunasizlar deb o'ylayman kanalimga obuna bo'ling kanalimni kuzatib boring va albatta doimo sog' va salomat bo'ling